Xususan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 5118-son qaroriga asosan issiqlik ta'minoti, ichimlik suvi, avtomobil yo'llarini ta'mirlash hamda tuman shahar obodonlashtirish boshqarmalarini maxsus texnikalar bilan ta'minlash uchun tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi hisobidan 50 million AQSh dollari ajratilishi ko'zda tutilgan. Hududlarni tanlab oldik. O'sha 9.1 milliard so'mga 31 km tarmoq, 5 ta suv minorasi, 9 ta yangi suv quduqlarini qazish. Shundan kelib chiqib joylarda ichimlik suv tarmoqlari, suv inshootlari, oqova suv tarmoqlari, oqova suv tozalash inshooti, yo'l qurilish, kommunal sohaga oid 10 ga yaqin loyihalar reja qilingan. Taqdimot davomida Zoir Mirzayevga Toshkent tumani chegara qo'riqlash vzvodi hududida turar va noturar joy obyektlarini ko'chirish bo'yicha takliflar bildirildi. Zoir Mirzayev taqdimot bilan tanishish davomida ushbu ishlarga mas'ul bo'lgan viloyat hokimining shahar infratuzilmasini rivojlantirish, obodonlashtirish va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari Barhayot Meliyev rejalarni mazkur yo'nalishlarga aloqador bo'lgan hokim o'rinbosarlari va mutasaddilar bilan bamaslahat holda ko'rib chiqishi zarurligini qayd etdi. Mutasaddilarga taqdimot qilingan loyihalarni qaytadan tayyorlash va hamda har bir ishni o'z vaqtida samarali amalga oshirish yuzasidan ko'rsatmalar berildi.